Assalomu alaykum, Pinabuloq Xorazm kanali obunachilari. Bugun yana, xudo xohlasa, navbatdagi доставка mizni yuklab turibmiz. O'zimiz sho'ra Дружба 100 yana 50 metrlik bo'ldi, 300 dona. Bugun 9 mart 2025 yil. Ustlaridan kurulanni yuklab turibmiz yana. Ustlaridan alınıb yüklenib turibdi. Yana sostenasi bloklar. Razmerlari 20 30 60 14 ming so'm доставка si bilan. 13 ga kelishdik buni. 13 ga. 13 bilan доставка si qo'yatirmiz. Qaytib beramiz dedik-ku. 14 baho aytilishi, qaytib beramiz dedik. Xudo xohlasa, yana 300 dona yuklanadi hozir. Yangi arkasına 1 kilo simit qo'shilgan blokdan bu. 14 ming so'mlik 40 kilodan 3 dona chiqadi. 3 dona chiqadi arkasına 1 kilo simitdan. Keyin aksiyamiz ham davom etadi 21dan. Kilayam qo'shib dedilar. 4 xalta qo'shib kilay dedilar. Aytdim, menda aksiya ketib turibdi ag'a. Size 300 dona oldingiz ina 3 xalta shunday. 3 xalta shunday aytdim. Tashlab beraman dedim. Bu to'rtlanchisina pul to'laydilar. Bir xaltasına pul to'ladi, uchisi mut shunday bonus. Xohlasa ketdi. Keyin bu yoqda yana bloklarimiz bor. Toza chiqib turgan bloklarni ko'rsatamiz. Avvalgi videolarda yo'llar ham ko'rsatganman, hozir bir ko'rsatib beraman. Manzillar ham tushuntirganman. Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahrida joylashgan ishxonamiz. Bu yerlar ham quri уже. Mana уже qurib boshladi. Demak, 300 dona доставка o'zimiz 50 metrlik şöyle Drujbaga ana yuzina birini-biridan 3 xalta kilayi to'rtlanchisi o'zlari oldi. Pul to'ladi shuni. Kolonnalarimiz bor, ina chiqarib zakasa beramiz. 20 30 60 bilan bulam shu razmer. Bu 16 ming so'mlik blokimiz. Ularga 1 kilo simentdan qo'shilgan, bu 2 kilodan tushgan. 16 ming kelishilardan xudo xohlasa qurisa ko'rarsizlar kelib. Keyin перегородкamiz 9 ming so'm. Yani buni ko'rsatib bering. 12 ga 60 30 razmer. Buni ham kelishtiramiz. Yana toza chiqib turgan bloklarimiz. Katta, ajoyib ish bo'lib turibdi. Arva konkret 12 dona ko'taradi, ajoyib. Toza chiqqan bloklarimiz bu yoqda. Bugun bir yer to'ladi. Уже ebitani bir yer to'ldiramiz. Gipsimiz bor. Hozir yerlar to'ldirsak pesa qo'yib boshimiz. Ses eshitdingizmi? Ena. Ena. Akşam chiqqan 8-inde, bu yanda 9-unda. Bloklarimiz sifati yaxshi, siniq joyi yo'q. Bir yorti bor, undan ham ko'rsatib o'tamiz. Yana arvada kelishda bir-birisidan urilib singan joyi yeri. Malolli siniq shu. Bundan katta siniq yo'q. Masalan, bu bolla olg'a vaqtida yankidan qattiq bu. Muz sinadi. Shularni ham aytib o'ting, urilib, netib malolli emas xullas. Esa zakaz berasizlar. Xudo xohlasa ishira plochatkaga chiqarib, quritib beraveramiz. Iroqroq zakaz bersangizlar, iroqroq ishlayingiz bitadi. Manzilni tushuntirdik. Pastdagi nomerlar o'zim nomerim bo'ladi. WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor. Bemalol telefon urishlaringiz mumkin. Musofirdan telefon urib tushirmasangiz, ana WhatsApp, Telegram, Imo bilan aloqa etaverasizlar. Keyin 53imiz Drujbani o'zini mashina. Dostavka xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ishi nomerlarda bo'ladi. Izzatbek uka desangizlar, 97lik 451. 96 91. Keyin buni yana bir nomeri bor. Yana birisi bor. Ebedena 88lik 475 19 90. Telefon uraverasizlar. Bizning доставка mashin bo'ladi shu. Esa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.